mashhur savollardan biri quyidagicha. Agar islom erkaklarga ko'p xotinlikka ruxsat bergan bo'lsa, unda nega ayollarga bittadan ortiq erga ega bo'lishga ruxsat bermaydi? Ayollarga kelsak, Niso surasining 22-24-oyatlarida erkaklar nikohlanishi mumkin bo'lgan ayollar toifasi keltirilgan bo'lib, 24-oyatda esa erli ayollarga uylanish harom deyilgan. Unday nikoh joiz emas, bu gunohdir. Bundan xulosa shuki, islomda ayollar faqat bir marta erga tegishlari mumkin ekan. Ijozat bersangiz bu taqiqni haqiqiy sababini aytishdan oldin sizga bir fakt keltirsam. Bugungi kunda ayollar o'zlariga er topishlari mushkul bo'lib qoldi. Chunki ayollar soni erkaklarnikiga qaraganda ortgan. Agar ayollarga bittadan ortiq erga tegish mumkin bo'lganda, erkaklar yetishmovchiligi yanada ortgan bo'lardi. Bu esa jamiyatda yanada ko'p muammolar keltirib chiqarardi. Endi keling, islomdagi bu taqiqni mantiqiy sabablarini mulohaza qilib ko'ramiz. Agar ko'p xotinga ega bo'lgan er bolali bo'lsa, bu holatda bolaning ota-onasi kimligini aniqlash oson bo'ladi. Biroq ko'p erli ayol bolali bo'ladigan bo'lsa, onasi bizga ma'lum bo'ladi. Lekin bu bolaning otasi kim? Va bolani maktabga olib borganingizda sizdan bu bolaning otasi kim deb so'rashadi. Shunda 2 yoki 3 kishining ismini aytishingizga to'g'ri keladi. Bugungi kunda psixologlar ota-onalarni aniqlash sog'lom bolalikning muhim omili ekanligini ta'kidlashadi. Bu ayniqsa otasining kim ekanligini bilishiga bog'liq. Agar ota-onalarni aniqlash imkoni bo'lmasa va bola otasi kim, onasi kim ekanligini bilmasa, o'sish davomida bola turli xil noqisliklar bilan qiynaladi. Zamonaviy ilm-fan taraqqiyoti natijasida bugungi kunda DNK testi va irsiy gen tekshiruvi orqali otalikni yoxud onalikni aniqlash imkoni tug'ildi. Shunga qaramay, bu tadqiqotlar 100% natija bera olmaydi. Shu bilan birga, bu ko'p erlilikka qo'yilgan taqiqning yagona sababi emas. Bundan boshqa ko'pgina sabablar ham bor. Masalan, bugungi kunda ilm-fan erkaklar tabiatan ko'p nikohlilikka moyil bo'lishini aytadi. Shuningdek, ilm-fan yana qo'shimcha qiladiki, ayollar hayz davrida boshdan kechiradigan fiziologik va boshqa o'zgarishlar tufayli bir vaqtning o'zida ayollik burchini bir necha erkaklar oldida ado eta olmaydi. Bilaks, erkaklar esa bir vaqtning o'zida bir necha xotinga erlik rolini bajara oladi. Qolaversa, agar ayol 2 yoki undan ortiq erga ega bo'lsa, turli xil xavfli jinsiy kasalliklarni yuqish ehtimoli ortadi. Erkaklarga qaytadigan bo'lsak, ilm-fan shuni ta'kidlaydiki, bir necha ayolga ega erdan jinsiy kasalliklar kelib chiqishi va bir-biriga yuqish ehtimoli kam bo'ladi. Shuning uchun ilm-fan va tibbiyotga ko'ra, er bittadan ko'p ayolga uylanishida hech qanday muammo yo'q. Lekin hamma muammo ayolning bir vaqtda bir necha erga turmushga chiqishidan kelib chiqadi.